Assalomu alaykum barchaga. Hurmatli obunachilar, sizlarni ko'rib turganimdan juda xursandman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Qo'qondagi shu kichkina sexlarni, kichik ishlab chiqarish sexchalarini kichkinadan sizlarga tavsiya etamiz. Qo'qondagi barcha kichik sexlarni qo'ldan kelgan sizlarga ko'rsatamiz. Yi bozordagi narx-navolar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, hurmatli obunachilar. Bu fikringizni kommentariyada qoldiring. Sizlarda xuddi shunday tovarlar necha pulligini kommentariyada yozib qoldirsalaringiz juda xursand bo'lardim. Kimga nima kerak bo'lsa, shu kommentariyada qoldiringlar, harakat qilib, shu bozor narxlarini sizlarga chiqarib berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa mana kichkinagina sexda mana olyapmiz hozir. Xo'sh, Xitoy materialdan birejalar shu 1 yoshdan 14 yoshgacha. Mana bu 1 yoshdiki, hurmatli obunachilar. Bu 1 yoshdiki. Bu pampers bilan kiysa ham juda yaxshi, shu kengina qilingan ekan. Ovlari bor tayida. Yana fasonlari, rezinka bag'ida ham, bag'ida ham rezinkasi bor. Rezinkalari yaxshi. Bu 1 yoshdiki. Mana bu 5 yoshdiki. 5 yoshdiki mana o'zi farqlari ham o'zi ko'rinib turibdi mana. Bu 5 yoshdiki, bu 1 yoshdiki. Fasonlar bir xil. Hammalarda ov bor. Chunki yosh bola chotib ko'p yerdiladi, o'shaning uchun ov qo'yganmiz hammasiga. Hurmatli obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, zakaz qilib, kommentariyada yozsalaring, sizlar bilan gaplashamiz. Qo'qondagi nima qiziq? Qanaqangi tavassullarga qiziq bo'lsa, kommentariyada bizatini qoldiringlar. Kanalimizda yangi bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'qon tovarlarini sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Barchasini kommentariyada yozsalaringiz. Hurmatli obunachilar, mana bu paketda 1 sinf, 3 sinf. 1 sinf, 3 sinf. Hozir fasonlarni ko'rsatamiz. Bularda ham material Xitoy material. Juda baquvvat material ekan, juda yaxshi material. Shu ichida ozginagina mexi bor. Bahorga juda yaxshi. Qish bahorga yaxshi juda. Cho'ntaklari mana juda yaxshi tikilgan ichki cho'ntak. Cho'ntaklar chuqurgina, mana cho'ntaklar yaxshi. Bularda ham xuddi shunday rezinka, bag'i ham rezinka. Yosh bolaga juda qulay qilib chiqarilgan. Bunisi 3 sinfga. 3 sinfda bir rejasi bu ham. Bu ham xuddi shunday mana. Yoniga fil nima urilgan, lenta. Ağın yakıyla yapıştırılıyor. Konteyleri güde yakış konteyi bana bu yapı düşündü. Bir kalik yalası. Konteyleri güde yakış. Bu yapı düşündü bana tayda rezinke var. Koklegenlerge rezinkeli, koklegenlerge bez rezinke. Zakazge karab, kilora. Bana bu 3 yaş, 3. sınıf, bu 1. sınıf. Bana farkı. Mana shu 1-2 sinfga tushoradi bemalol. Bunisi ham shu xuddi shunda 3 to'rga tushoradi. Hurmatli obunachilar, kimga nima qiziq bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Qo'qonda nima tovarlar sizlarga qiziq bo'lsa, to'plilarni xudo xolasa chiqarishga harakat qilamiz. Kommentariyada yozsalaring, shu Qo'qondagi yemindan sizlarga nima qiziq, qaysi narx-navolar, qaysi tovarlarda narx qiziq. Ularda yozsalaringiz sizlarga harakat qilamiz barchasini ko'rsatishga. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Qo'qondagi barcha tovarlar chiqarishga harakat qilamiz, faqat sizlarni so'rashlaringizga qarab. Xo'sh, yana nima? Xudo xolasa harakat qilamiz, ertaga juma. Juma bozorida shu kechki bozor, Qo'qondagi bozorda olishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Barchaga rahmat. Fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar.